Yo, siz trekkerga metan qo'ymay, buni turbinasi ketkazib qo'yadi-yu deb ko'pchilik sizga aytishadi. Yo'q, hammasi fake xabar. To'g'ri ustanovkada albatta ideal ishlaydi. Hozir yurishni ham, narxini ham aytib o'taman. Turishiga ahamiyat berib qo'yasiz. Ideal holatda va poloborotlarni ham zavodskiy qilib qo'yib berganmiz va chanalarga ustanovka qilganmiz. Mana boltlarga ahamiyat bering, zavod holatda bo'ladi. Bemalol bozorliklar ham sog'laverasizlar. Xo'p, ishlab turibdi, mashinamiz hozir metanda. Ahamiyat berib qo'yasiz. Metanda mana chek-pek hech nima yonmagan. Qaytarib o'tamiz. Trekkerlar turbina bilan, bez turbina bilan farqi yo'q. Ideal ravishda metan ustanovka qilib beramiz. Aka qarang, 100 ming so'm pulga bu bilan siz 300 kilometr harakatlanishingiz mumkin. Yo'q, men benzinda yuraman deydigan bo'lsangiz, kamida siz 300 kilometr uchun 220, 230, 250 gacha xarajat qilish kerak. Shuning uchun aka bitta sifatli holatda metanni qo'ydiring, chek-pek yonmaydi. Ideal holatda metan ham, propan ham trekkerga ustanovka qilib beramiz. Bu videoni trekkerchilarga yuborib qo'ying. Agarda trekker avtomobili bo'lsa, bitta obuna bo'lib qo'yasiz. Bu videoni maksimum barcha yaqinlarga yuborgan bo'lishingiz kerak. Sizga chegirma narxida atiga 7 million 600 ming so'mga endilikda chegirma narxida ustanovka qilib beramiz. Obuna bo'lamiz, faqatgina vaqtlarimiz chegaralangan 24 ga 7.